Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Dev Textil oldida har doimda o'sha optimchi nomi bilan tanilgan Elyor aka xonadonlaridamiz. Bugungi video syomkamizda qo'zilar nomeradilari kelgan. Ertak qo'zilardan kelgan. Sizlarga sizlarga video obzorini beramiz. Videomiz oxirigacha ko'rib, videoga bittadan like bosib obuna bo'lishni unutmaysizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolar hammasi sizlarga SMS tarzida borib turadi. Hurmatli obunachilar, biz video syomkalarimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana biz video syomkalarimizni boshlab oldik bo'lsa, Elyor aka, Hormay aka, charchamaysizmi aka? Qo'zilar olib kelyapsiz aka, mana ertaki qo'zilar aka. Hurmatli obunachilar, bunaqasi faqat O'zbekiston qo'y bozori kanalida bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Mehmon do'stlar obuna bo'lishni unutmaysizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolar hammasi sizlarga SMS tarzida borib turadi. Elyor aka qachon tushdi bular endi? Mana Elbejon qo'zi. Kecha tushdimi? Har ayiq qo'zilar. Quloqlari bilan nomeradinglar. Elbejon nima deyapti mana ertaga? Qashqar, mana 15 ta qashqasi bor. Quloqlari ham butun ekan qo'zilarda. O'zlar qana qana qo'zilar go'zallar. Yo'q, olib kelinglar, parlaylik. Yoniga parlaylarchi shuni oling. Mana Elbe, bunaqa lopillaganlari bor. Anchamcha 2 yashar qo'ydi, damini beraman deyapti bu qo'zilar mana. Bular sevadi qolgan. Bular Elbeyning asosiysi quloqi butun qo'zilar. O'zi hammasini quloqi butun. Hammasini quloqi butun. Hammasini quloqi butun ekan. Hurmatli obunachi, ro'yatigacha boqsalaring tayyor. Mana bananlari ham semiz ekan. Sutga to'yib, o'tga ham to'ygan qo'zilar. Sutga to'yib, o'tga to'ygan. Ozginadan yemam yeb turgan shekilli bu qo'zilar. Enalari bilan yeb turgan. Enalari bilan yeb turgan ekan. Bular eni otasi ham juda katta qo'ymasa kerak. Katta bo'lib ketdi. Qarang. Dumbasini qaranglar, donalari mana. Raketa dumbasi, qarang, dumbasi ham osilib ketmagan. Sal kurlar isigandan keyin, nima bo'lgandan keyin junini bitta olib bersalaring. Yaltillab o'sadi. Hammasini qulog'i butun ekan. Xo'p, bular necha oylik endi? Elyor aka. Bular 4 oy, 5 oylik qo'zilar, Elbek. 4 oy, 5 oy, 5 oy. Qo'zilarni qarang mana. Mana shu yerda qashqasini ham ko'rasiz, o'shani ham shu yerda bitta qashqa kashtan svetidan. Aşını şu yana narigisini, narigi, narigini şunchi mana. Mana aş qo'ydi shu. Shuni ko'ra oldim. Manzara zotga bo'ladigan. Zotga urug'liq go'zalni. Mana, hurmatli do'stlar. Qo'yimizga baho beringlar. Fikrlaringizni kommentariyaga yozib bersanglar, javob qaytarish harakat qilamiz. O qo'zilar nomeradigan. Endi qo'zi bo'lib qo'zimas, endi bular. Endi nomi qo'zi. 2 yashar qo'yga yaqinlashib qo'ygan qo'ylar mana. 2 yashar 12 oylik to'g'ri qo'ylardan kuchli. Shunaqa. Qo'yni ham o'lchaylikda, bo'yni ham. Bo'yni bitta o'lchaylik. Qorasini ham ko'rsatib berasiz, nima? Bular necha oylik qo'zi dedingiz hozir? Bular 5 oylik, Elbek. 5 oy, 5 oylik qo'zilar. Lekin 1 yillik qo'ylarga yaqinlashib qo'ygan mana. Bo'yni ham bo'yni bilamiz hozir. Hurmatli obunachilar, 75 sm uzuni. 75 sm uzunligi 80. 80. 80 80 80 bilus ekan. 81 80 kichik. Chilosini ham qo'yib beraylik. Taroziga ham bitta qo'yaylik mana. Taroziga ham qo'yaverasizmi bular qo'ziladi? Yo, chilosini qo'yib o'tib ketaylik. Bilib olasiz. Hurmatli obunachilar, 11 oy 12 oylik qo'yiladi, bo'yi 75 sm chiqyapti hozirgi kunda. 4 oylik qo'ziladi, bo'yi 75 sm. Mana chilosi. Bo'ladigan narsalar zo'ridan qo'shilgan. Xo'p. Yo, tara qilmaymiz. Tushib turing. Bel turib, qo'dusha turib, vakalni chiqaradi birinchi. 70 necha? Ha, tara qildi. Ha. Endi chiqmay. Hurmatli obunachilar, 48 kilo, 46, 47 kiloda o'ynayapti. 4 oylik qo'zi 46, 47 kilo. Nima deyapti qo'zimiz? Mana shuni ham tortingchi mana. Kilo. 45 kilo. Bunaqasi bo'lmagan. 4 oylik qo'zi 45 kilo chiqqanini ko'ryapsizlar. Bu qo'zi. Mana boqsiz, mana qo'ying bormi desa, bor deb turadi qo'yxonangizda. Tishi yorishi yaqinlashganda 100 kilo tevasida bo'lib ketadi. Tishi yorishi yaqinlashsa 100 kilo tevasida bo'lib ketadi. Hozir soni nechta dedingiz bitta? Soni 32 ta, Elbek. Soni 32 ta. Olapakki ishqibozlariga olapakki ko'k ishqibozlar. Bir xilga hali katta qo'chqonlarni dumbasdan katta qo'yib beraylik. Keling, Muhammad aka, torting.
Qish qo'zimiz ham tortardi. Bu qo'zimiz nech kilo deysizlar mana? 45 kilo. 45 kilo. Daya 43 kilo. 42 kilo ekan. Qo'yib o'r. Ay, jo'r, bunmasini qaranglar. Ko'zlarimizga olib gap yo'q. Gap yo'q, hurmatli onasizlar, endi ozlar sizlarga dastavkasini, narxini hammasini hozir video davomida tushuntirib ketamiz. Xo'p, Elyor aka, otalari bor-u, bo'yi burun. Otasi burun, ha? Qo'loqlari ham juda katta qo'yladi bolalar. O'zi bilinib turibdi. Qo'loqlari aytib turib, suvaylari qolib. Bo'ladi, yo'q, boshidan ma'lum deydi, o'shnaqa qo'ylar ekan mana. Sol 10 oylik qo'ylar bilan farq qilmaydi lekin, bo'y bastiga, kilosiga, dumbasiga farq qilmaydi. O'shnaqa ekan, o'zi kilolari ham, o'zi 50 kilo yaqin chiqyapti-ku. Bular kecha tushgan bo'lsa, hali charchoq chiqsa, yana qo'shiladi. 5-6 kilo qo'shiladi endi. Ko'kilardan ham bor, hammasi ko'rinadi. O'ta chiroyli ekan bular sifatida. 2 dona kökidan bor endi. 2 dona kökidan ham. Mana shu kökni ham yonma-yon qilib shu yerda. Bolalari ham bor mana. Kök olamiz deydigan akalarimiz ham bo'ladi-da, hamma optimal o'rni. Tug'oliqqa köklar zo'raydi-da. Shu oyatgacha bo'lsa. Eng qizig'i quloqqa butun bo'ladi. Ikkita to'chqorimiz bor edi deydi. Mana dumbalari ham girt. Quloqlari butun jon. Endi buni bitta aybi junidicha o'sganligi hisobiga. Ular ko'rinmaydi. Sizlarga qanday deb boshqacha ko'ringan bo'lishi mumkin, lekin ha, bahorda junini bitta olsa bo'ladi, yaxshi. Bu juni ham juni, 80 juni ham 75 80 chiqadi. Belini qaranglar, qo'yiladi. Xo'p, endi buni aka dastavkasini qatgacha qilamiz endi buni. Dastavkasini elbi vodiy bo'ylab qidiramiz. Vodiy bo'ylab 5 platni olib beramiz. Bitta olganga, ikkita olganga, ha? 5 ta, 4 ta olganga. 5 ta, 4 ta olganga. Ikkitaga, ikkitaga kelishiladi. Bittasi qanaqa bo'lib qoladi-da, hali ko'ryapsiz-ku, gazlar boshqa. Gazlar yo'q. Lekin dastavka xizmati boradi, olgan qo'ylari shu kuni boradi. Biz 1 kun, 2 kun aqaqa bo'lsa ham shu kuni boradi, to'g'rimi? 2 kun aqaqa bo'lib boradi. Xo'p. Aka, endi narxini gaplashaylik biladi. Buni elbi narxini aka bo'ladigan qilib, yo'lida qilib ayting. Sol mashinaqa O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqishadi aka, optimal ishlaydi. Optimal yangi elbi. Optimal yangi yebdi. Bo'ladigan qilib 2200 mingdan. Optimal yangi 2 million 200 mingdan. Qorovsini ham ko'rib olish. Bizlar mana mana shu mashinaqa bo'y bastli qo'ylar chiqaryapsiz o'zingizdan. Nech pul desa ekan bilasiz? 24, 26, 2.5 deyshyapti. To'g'ri. Lekin bular farq qilmaydi ularni. Lekin kelajakda ulardan o'tib ketadi bular. Nimaga? Parvodasi zo'r qo'ylar. To'g'rimi, o'zingiz bilib turibsiz mana. O'shuni bellarini ushlab ko'ryapsiz qo'ylar. Yo'g'on qo'chqorlar. To'g'ri chiqaryapmiz. 50 kilo, 45 kilolik o'tgan yilgi qo'ylarni chiqaryapmiz. Bu 75 santimetr, 23-24 dan chiqarishyapti. Ulardan nisbatan bular tez o'sadi. Ko'chadi bular. Ko'chadi hali bular, tez o'sadi, to'g'ri. Endi aka, buni o'tadigan joyi bormi? Bormasi ham bog'liq. Endi siz ham 22 dan o'tdimga nima endi? O'tdim-da, endi arzon qo'ydi-ku. 22 dan yaxshi, va o'tirsangiz. Bizga kanaldan telefon qilsangiz, o'ta olasiz. Bo'ldi, endi o'tib beramiz. O't verasiz, ha? O't beraman, Elbe. Sizga analizdan chiqsa 2 million 100 mingdan qilaman, Elbe. Oxiriroq 2 million 100 ming. Optimga 2 million 100 ming. 2 million 100 ming. Hurmatli obunachilar, bunaqa narxlar, bunaqa qo'ylar faqat O'zbekiston qo'y bozorida. Narxi ham arzon. Telefon qilaverasizlar. O bundan tashqaridan chiqadigan qo'ylar bormi? Yo'q, mana shu xolos. Shu xolos, ha? Soni 32 ta, hurmatli obunachilar. Osha qo'ylar bor, ko'rsatib o'ramiz ular. 2 million 100 mingdan deyaptilar, lekin men nomimizdan yana o'tib berishadi. O'pti masalan. Qurvon hayitigacha boqilsin, xudo xolasa 50 kilo 60 kilo bo'ladi. Qashqa qishqovozlariga mana qashqalari ham bo'lgan. Nechta qashqasi bor bitta hozir? 10 tadan oshiq. 10 tadan oshiq mana qashqalaridan bo'lgan, o'sha o'qlaridan. Qashqalari 10 tadan oshiq. Qashqalarini terib olamiz, siz ham ajratib berishaveradi. Ajratib video qilib tashlab berishaveradi. Birodali dumbasi yo'q, yo'q emas. Hammasini mana ko'ryapsiz. Dumbalari ham yo'q emas. Endi hozir bular asa o'nalishga kelgan paytda, masalan, enasini yonida yurib, enasini yonidan ajratib olib kelingan yo'qda, bular sutga to'yib, ozgina-ozgina yem yeb turganini hisobiga shunchalik qo'zilar katta bo'lib ketgan emas. So, ba'zigilar o'ylaydi, enasini oldin ajratsa, boshoqlarni ajratadi. Orqaga qaytadi deb shuna deyishadi, lekin unaqa emas bular. Ko'tarib, yemga turgan qo'zim. Yo, bo'ldi, ajratma, qo'ying. Bir-biridan ajramaydi mana, ko'ryapsiz. Bir yurgan qo'ylardan hammasi. Ammo hammasini olib boqaman deganga tavsiya qilaman. Hammasini quloqi butun ekan. Bitta Qur'on oyatigacha boqsa, bog'lasa tayyor bo'ladi. Hop, bizam fotorasini.
Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz nihoyasiga yetdi. Keyingi syomkalarda ko'rishib ketib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.